o'zbekistonda ilk nodavlat televideniya sanalgan samarqand tv telekanali va ilk nodavlat notijorat nashri hisoblangan darakchi gazetasini ochgan media magnat firdavs abduxoliqov bir haftadirki matbuotchilar nazaridan g'oyib bo'ldi toshkentdagi norasmiy manbalarning yozishicha abduxoliqov o'ziga qarashli samarqand tv telekanali faoliyati to'xtatilishi ortidan samarqand viloyatiga tergovga chaqirilgan ozodlik bilan mikrofon suhbatda ushbu manba jumladan shunday dedi o'ttiz birinchi kuni samarqand tv o'chib qoldi shuning orqasidan u kishini tergovga chaqirishgan u kishi hozir samarqandda ochiqda turib tergovga qatnayotgan ekan dedi abduxoliqovni qidirayotgan ammo bir necha kundirki u bilan bog'lana olmayotgan ozodlik manbasi shuningdek media magnatga yaqin toshkentlik jurnalistlardan biri ham uni so'nggi bor art style uz sanat haftaligi ochilish marosimida ko'rganini aytdi uning so'zlaridan iqtibos shundan beri mening o'zim ham u kishini topa olmayapman to'g'risi naismiy o'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasidagilar samarqandga ketgan deyishyapti samarqanddagilar toshkentda deyishyapti xullas hozir uni siz ham topolmaysiz menimcha prosta u kishi hech kim bilan gaplashmoqchi emas menimcha dedi abduxoliqovning yaqinlaridan biri ko'rilgan toshkentlik jurnalist aslida firdavs abduxoliqov o'zbekistonlik yirik media magnat sifatida har doim matbuot diqqat markazida turgan figuralardan biridir bir ming to'qqiz yuz bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yillar oralig'ida u o'zbekistondagi ilk nodavlat telekanal va gazetani ochish bilan birga ikki ming to'rtinchi yildan buyon mamlakatdagi oltmishdan ortiq axborot vositalarini birlashtirgan o'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasiga rahbarlik qilib kelmoqda bundan tashqari keyingi yillarda u o'zbekiston prezidentining qizi gulnora karimova yetakchiligidagi fond forum tashkiloti tadbirlarida ham faol ishtirok etayotgan amaldorlardan biri sifatida muttasil matbuot ko'z o'ngida qolayotgan edi ammo yigirma birinchi oktabr kuni ertalab soat o'nda forum tv tv markaz ntt va soft telekanallari to'satdan efirdan olindi o'ttiz birinchi oktyabr kuni estv kanali efiri ham uzildi bu kanallar rahbariyatiga litsenzion shartlarga rioya qilmagani va hujjatlarda qayd etilmagan pul oqimini tashkil etgani yuzasidan ayblovlar ilgari surilgani xabar qilindi avvalgi efirdan olingan to'rt kanal o'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi tarmog'ida bo'lgani bois bilvosita ushbu assotsiatsiya tarkibida bo'lgan stv esa bevosita firdavs abduxoliqovga qarashli ekani aytiladi shu bois ikki hafta muqaddam o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmatidagi manbalariga tayanib maqolalar berib keladigan muallif usmon haqnazarovga nisbat berilib o'zbekistonga oid internet nashrlarda bosilgan navbatdagi maqola ortidan firdavs abduxoliqov faoliyatiga nisbatan tug'ilgan qiziqish Telekanallar efirdan olanishi bilan yanada kuchaydi. ushbu maqolada o'zbekiston prezidenti islom karimov va uning to'ng'ich qizi gulnora karimova o'rtasida nizo mavjudligi buning ortidan esa hukumat g'azabiga giriftor bo'ladigan birinchi shaxs go'yoki firdavs abduxoliqov degan iddao ilgari surilgan edi ozodlik muxbiri firdavs abduxoliqovdan unga qarashli telekanallardagi surishtiruvlar va internetda paydo bo'layotgan xabarlarga nisbatan rasmiy munosabat olish istagida uning toshkent va samarqanddagi idoralarga bot bot murojaat qildi toshkentdagi idora boshlig'ining samarqandda ekani samarqanddagisi esa rahbarning toshkentda ekani ma'lum qilish bilan cheklandi ozodlik bu media magnatga tegishli bo'lgan darakchi tahririyati bilan ham bog'landi ammo firdavs abduxoliqovning qayerda ekanini unga qarashli gazeta tahririyati ham oydinlashtirib bermadi biroq darakchi ijod uyining ismini oshkor qilmayotganimiz rahbarlaridan biri hozircha surishtiruv ns tarkibidagi bir necha telekanallarda ketayotganini tasdiqlar ekan shaxsan abduxoliqovning ishlari yaxshi ekani u haqda matbuotda bolalar yoytgan gaplarni esa quruq tuhmat deb bilishini ta'kidladi